Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 60-chi darsimizning, demak, 6-chi qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 51-chi misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyaptiki, tenglamani yeching deyilyapti. Xo'p, demak, mana bu 4 ning x-inchisini 2 ning 2 x-inchisi deb yozib olsak, to'g'ri bo'ladi. Xo'p, hamda mana bu unga o'xshash emas. Shuning uchun mana bu tenglikning bu yoqidagi -2 ning x-1-inchisini bu yoqqa olib o'taman. Olib o'tgan vaqtimda nima bo'ladi? Musbat bo'lib o'tadi. Ya'ni 2 ning 2 x-inchisi hamda -1-inchi darajasi nima degani? Makhrajda 2 deganini bildiradi va tenglik mana bu -2 ning mana bu narsani, ya'ni -3 ning x-0.5 ini quyidagicha yozsak bo'ladi. Tenglikning yo'q olib o'tib yozamiz uni. Xo'p, 3 ning x-inchisi minus, mana 0.5 ni 1 taqsim 2 deb yozamiz. Bu teng 3 ning umumiy makhraj bersak, mana bunga 2 x minus 1 taqsim 2 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Mana shu holatga keladi, demak. Xo'p, endi bu yerda qanday holat bo'ladi? Xo'p. Mana bu xo'p. Mana bu 2 ildizni bildiradi. Ya'ni ildiz ostida 3 ning 2 x minus 1-inchisiga to'g'ri keladi. Xo'p, bu nima degani? Xo'p, ildiz ostida 3 ning 2 x-inchisi yu hamda makhrajda ildiz ostida 3 ni bildiradi bizga. Xo'p, bu tenglik. Endi mana bu ildiz ostida 3 ning 2-inchi darajasi. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketadi-da, 3 ning x-inchisi qoladi. Taqsim ildiz ostida 3 bo'lib qoladi. Demak, mana shu narsani tenglikning yo'q olib o'tib, shu narsani o'shaning o'rniga yozsak bo'lar ekan. Demak, 3 ning x-inchisi taqsim ildiz ostida 3. Hamda mana bu muborada uning u yog'ida yana bitta mana bu turibdi. Endi uni ham sal soddaroq ko'rinishga yozib olamiz. Xo'p, unisini ham soddaroq ko'rinishga keltirib olamiz. Ya'ni 3 ning x-inchisi plus 0.5 ni 1 taqsim 2 deb yozib olamiz. Va bu teng 3 ning mana bu yoqqa ko'payadi-da 2 x-inchisi plus 1 taqsim 2 ga teng bu. Bu teng ildiz ostida 3 ning x 2 x plus 1-inchisiga. Buni ham yozishimiz mumkin. Ildiz ostida 3 ning 2 x-inchisi yu hamda nima bo'ladi? Mana bu ko'paytma bo'ladi plus bo'lganligi uchun. Ildiz ostida 3 bo'ladi. Bu narsadan mana bu 2-inchisi bilan mana qisqarib ketadi. 3 ning x-inchisi hamda ko'paygan ildiz ostida 3. Mana shu holatga keldi. Endi ana shu narsani yozaman o'rniga. Plus 3 ning x-inchisi ko'paygan ildiz ostida 3. Mana shuni endi hisoblashimiz kerak bo'ladi. Endi bu yerdan mana bundan 2 ni 2 x-ni taqsimdan tashqariga chiqaramanda, xo'p, yozsam mana shu yerdan 2 ning 2 x-ni qasni tashqariga chiqarib borsam, qasning ichida qoladi 1 plus 1 taqsim 2. Xo'p, tenglikning bu yoqdan ham esa 3 ning x-ni qasni tashqariga chiqaraman. Shunda 1 taqsim ildiz ostida 3 plus ildiz ostida 3 qoldi. Xo'p, endi mana bunga makhraj bersam 2 tegadimi? 2 kara 1 2, 1 ni qo'shsam 3, demak 2 ning 2 x-inchisi ko'paygan 3 taqsim 2 ekan. Bu teng mana bu 3 ning x-inchisi ko'paytirilgan, mana bu nima bo'ladi? Ildiz ostida 3 tegadi bunga. Ildiz ostida 3 ga ildiz ostida ko'paysa 3 bo'lib qoladi. 3 ga 1 ni qo'shsak 4, 4 taqsim ildiz ostida 3 ekan, demak bu. Xo'p, endi mana shu yerda mana bu 4 ni mana bu 2 ning oldiga olib chiqaman. Yozaman mana bu yerdan 2 ning 2 x-inchisi uning oldiga tushsa makhrajga bo'lib o'tib chiqadi. 2 ning 1-inchisi yu 4 ni 2 ning 2-inchisi deb olsak bo'ladi. Endi 3 ni suratda turgan 3 ni nima qilaman? U yoqqa olib o'taman. U ham bu yoqqa nima o'tadi? Bo'lib o'tadi. Ya'ni 3 ning x-inchisi taqsim 3 ning 1-inchisi ko'paygan mana bu ildiz ostida 3 ni 3 ning 1 taqsim 2-inchisi deb yozib olamiz. Mana shu holatga keldi. Endi hisoblaymiz. Xo'p, 2 ning 2 x-inchisi taqsim 2 ning 3-inchisi bo'lib qoladi darajalar qo'shilib. Bu ham teng 3 ning x-inchisi taqsim. Xo'p, mana buni bunga qo'shsak, mana bu makhraj bersak, bunga 2 tegadi.
Hop 2 kere 1 2, 1'ni qo'ysak 3 demek 3'nin 3 taqsim 2 derecesi ekran. Endi bular nima bo'ladi? Suratidagilarga ayriladi. Ya'ni suratidagilarning darajasidan ayirib borishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yozsak 2 ning 2x-chisi minus 2 ning 3-chisi tenglik 2 ning 3-chisi. Demak, kechirasizlar, 3 ni o'zini yoziladi, xolos 2 ning 3-chisi yozilmaydi. Xo'p. Minus daraja 2 ning darajasida 3 bor, 3 bo'ladi. Bu yoqda ham xuddi shunday 3 ning x-chisi minus 3 taqsim 2. Xo'p, buni hisoblasak, xo'p, 2 ning 2x minus 3-chisi teng bo'ladi. Mana bunga umumaraj bersam nima bo'ladi? Xo'p, 2x minus 3 taqsim 2 bo'ladi. Taqsim 2-sini izosida 3 ni o'ziga yozib boramiz. Mana shu darajasiga teng ekan buni. Endi mana shuni 2 ning tagiga bo'lib qo'l o'tkazaman. Ya'ni 2 ning 2x minus 3 taqsim izosida 3 ning 2x minus 3. Bu teng 1 ga bo'lib qoladi endi. Endi mana bularning darajalari bir xil bo'lganligi uchun ularni bitta ildizda yozsam bo'ladi, bitta qavsda. 2 taqsim izosida 3 ning 2x minus 3 va bu teng 1 demayman-da, mana buni 2 taqsim izosida 3 ning 0-chi darajasi deb yozib yuborsak bo'laveradi. Demak, mana bu 1 ga teng shuning uchun 2x bularni tashlab yuborsak endi 2x minus 3 teng 0 bo'lib qoladi. Bu yerdan x teng 1.5 ga teng degan javob kelib chiqadi do'stlar. Bu esa mana y javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 52-chi misolimizda ham tenglamani yeching deyilyapti. 6 ni yozib olishimiz mumkin, 2 ko'paygan 3 deb. Xo'p, ko'paytirilgan. Mana bu nima degani? 9. 9 degani, xo'p, mana bu 9 bo'lsa, mana shuni sal soddaroq mana bu yerda ko'rsatib o'zayin. 9 ning 0.5 degani 2x taqsim 2 yo 1x taqsim kechirasizlar hozir. Teskarisini yozib yubordim. X taqsim 1 yoki bo'lmasam 1 ko'paygan x taqsim 2 deb yozsak ham bo'ladi va minus 2 ekan. Xo'p, endi mana shunda 9 ning x minus nimasi bo'ladi? 2 ni mana bu 2 ga ko'paytsam 4-chisi taqsim 2 bo'ladi. Mana bu 2 ni mana bildiradi, ildizni bildiradi. Ya'ni 9 dan ildiz chiqarsak 3 bo'lib qoladi. 3 ning x minus 4-chisi bo'lib qoladi. Demak, mana shu yerda ana shu 9 ning o'rniga 3 ning x-chisi taqsim 3 ning 4-chisi, ya'ni 3 ning 4-chisi deb yozsak bo'laverar ekan. Plus 2 ko'paygan 3 ning x-chisi taqsim nima ekan? 3 ning 6-chisi ekan. Bu teng ekan 56 ga. Xo'p, endi mana bu yerda mana bu 4-chisi mana bu 3 qisqarib ketsa, bu yerda 3-chisi qoladimi? Umumiy maxraj nechi bu yerda? 3 ning 6-chisi. Demak, mana bunga 3 ning 3-chisini ko'paytirishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, shunda 2 ko'paygan 3 ning 3-chisi ko'paygan 3 ning x-chisi plus 2 ko'paygan 3 ning x-chisi taqsim 3 ning 6-chisi bo'lib qolar ekan, teng 56 ga. Xo'p, endi bu yerdan 3 ning 3-chisini, 3 ning x-ini qasni tashqariga chiqarib ko'rayin, 3 ning x-chi darajasini. Shunda qasning ichida 3 ning mana bu 3-chisi 27, 2 ga ko'paytirsak 54. 54 plus 2 bu qoladi taqsim 3 ning 6-chisi teng 56 ga. 54 ga 2 ni qo'ysak 56 mi? Demak, mana bu bilan mana bu qisqarib ketar ekan. Demak, 3 ning x-chisi teng ekan 3 ning 6-chisiga. Bu yerdan nima ma'lum bo'ladi? X teng 6 ekanligi bizga ma'lum bo'ladi, do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. 53-chi misolimizda aytilyapti, tenglamaning ildizi qaysi oraliqqa tegishli deyilyapti. Xo'p, buning uchun avval x ni topib olishimiz kerak bo'ladi. Qaysi oraliqda ekanligini aniqlashimiz uchun. Demak, mana buni tenglikning u yoqiga olib o'tsak bo'ladi, o'xshashligi, o'xshash bo'lganligi uchun. Bu yoqqa olib o'tamiz. Olib o'tishdan oldin mana buni nima deb yozishimiz mumkin? 2 ning ildiz ostida x taqsim. Xo'p, ko'paytirilgan ekan, 2 ning 2-chisi ekan. Xo'p, minus 2 ning bu ham ildiz ostida x ekanda, ko'paytirilgan 2 ekan buni ustida. Mana bu yoqqa o'tsa minus bo'lib o'tadi. Minus 2 ning ildiz ostida x hamda ko'paytirilgan uning darajasida minus bo'lgan 1 bo'lganligi uchun taqsim bo'lib qoladi, 2 bo'lib qoladi. Bu teng ekan 12 ga.
Endi ildizot 2ning ildizot x-inchi darajalarini qaysi tashqari chiqarib yuborsam, 2ning ildizotida x-inchilar chiqib ketsa, qaysining ichida qolyapti? 2ning ikkinchisi, ya'ni 4 4 minus 2 minus 1 taqsim 2 teng 12 ga. Umumiy baraj berdikmi? Demak, mana bu 2 ga ko'payadi, bunga ham 2 ko'payadi. Hop, 4 kere 2 8, unga 2 ni hop mana bunda bunisida musbat, bunisi manfi bo'lganligi uchun 2 2 4 8 dan 4 ketsa, mana bu yerda 8 dan 4 ketsa 4 qoladi, musbat 4. Mana bu yerda minus 1 bor. 4 dan endi minus 1 ketsa 3 qoladi. Demak, 2 ildiz ostida x ko'paygan 3 taqsim 2 teng ekan 12 ga. Mana bu bilan mana bu ketsa bu yerda nima qoladi? 4 qoladi. 4 nima degani? 2ning ikkinchisi degani. Demak, mana bu 2 bunga ko'payib 2 ildiz ostida x teng bo'lib qolar ekan. Mana bu ikkinchisiga mana buning birinchisi qo'shilib 2ning uchinchisi. Hop, ikkilarni tashlab yuborsak ildiz ostidagi x nima bo'lar ekan 3 ga. X ning o'zi nimaga teng bo'ladi? Ikkala tomonni kvadratga qo'shib yuborsam 9 ga. Demak, x'imiz 9 ekan. Qaysi oralig'da bo'ladi u? Bu oralig'da emas, bu oralig'da emas, bunda ham emas, bunda ham emas. Hop, 6 bilan 13 ning orasida joylashgan. Demak, A javob ekan do'stlar. Hop, 54-chi misolimizda tenglamani iching deyilyapti. Bularni yozishimiz mumkin. Hop, 5 ning x'inchisi deb yozib olamiz. Minus 3 bo'lganligi uchun u yerda nima deyman? 5 ning 3-chi darajasi mahrajda. Hop, minus bunisi ham 5 ning x'inchisi, bunda minus 4 ekan. Demak, u mahrajda 5 ning minus 4 bo'lgan. Hop, mana shunday ko'rinib yozib olaman. Minus ko'paygan 16 ekan. 16 ko'paygan x'ning 5 ning x'inchisi, 5 ning x'inchisi, 5 ning x'inchisi ostida kechirasizlar. Mana bir o'chirib yuboraylik. Adashib ketmaslik uchun. Hop, endi 5 ning 2-sinchisi bo'ldi. Hamda mahrajda nima bo'lar ekan? 5 ning -5 bo'lganligi uchun 5 ning 5-sinchisi bo'lib qolar ekan mahrajda. Teng ekan bu 2 ning x -3-siga. Endi do'stlar, shu yerda mana bu 4 manfiy ko'rmas. Nima bo'lyapti? 5 ning x-sinchini qaysi tashqariga chiqarib yuboraman? Yozaman mana bu yerdan 5 ning x-sinchisi qaysi tashqariga chiqib ketdi deb. Shunda mana buning o'rnida 1 qolgan. Umuman nima? 5 ning 5-inchisi ekan. Bunga 5 ni o'zini ko'paytirishim kerak, bunga esa 5 ning 2-sini ko'paytirishim kerak. Shunda 5 ning 2-sini necha? 25 minus 5 bunisini o'rnida esa minus 16 qopti. Taqsim 5 ning 5-inchisi. Bu teng ekan 2 ning x minus 3-siga. Demak, 5 ning x-inchisi. Hop, 25 dan 5 ketsa necha bo'ladi? 20 qoladi. Ha, undan 16 ketsa-chi? 4 qoladi. Demak, 2 ning 2-inchisi qolyapti ekan. Taqsim 5 ning 5-inchisi tenglik 2 ning x minus 3-inchisi. Endi mana bu 5, mana bu x-mi? Suratning darajasidan mahrajning darajasiga ayriladi. Ya'ni x minus 5 bo'lib qoladi bunisi. Hop, tenglik. Mana bu tenglikning bu yoqiga o'tadi-da, mahraji o'tadi mana bu narsa. Tenglikning bu yoqiga. Shunda 2 ning mana bu darajasidan ayriladi. Ya'ni x minus 3-sidan minus 2 ayrilsa, minus 5-siga aylanib qoladi. Endi mana buni, buni teng mahrajiga olib chiqib o'taman. Olib o'tsam, quyidagi narsa hozir bo'ladi. 5 ning x minus 5-si hamda 2 ning x minus 5-si bu teng bo'lib qoladi 1 ga. Endi do'stlar, mana bu darajalar bir xilmi? Demak, ularni bitta qavsga yozsak bo'ladi. Ya'ni bitta darajada qavsdan tashqarida x minus 5-si deymanda, mana bu 1 ni 5 taqsim 2 deb yozib olamanda va nolinchi daraja bersam u 1 ga teng. Demak, mana bularni tashlab yuborsam 5 taqsim 2 larni x minus 5 teng bo'ladi 0 ga. Bu yerdan x teng bo'ladi 5 ga. Hop, demak 5 degan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 55-chi misolimizda agar deyapti, mana shu bo'lsa deyapti. X ni qo'y o'rniga qo'y va x plus 13 ning qiymatini top deyilyapti bu yerda. Hop, mana bu x ning darajasida 4 ning darajasida x minus 1 ekan.
Mana shuning 2 ning darajasida 2x minus 1 deb yozib olaman. Minus 2 deb. Çünkü mana bu 2 ning 2-chi darajasi har ikkalasiga ham ta'sir qiladi, ya'ni 2-chi darajasining 2-chi darajasiga teng. Xo'p, 2 ning 2-chi darajasiga. Xo'p, endi mana bu yerda 2 minus mana bu nima degani? 2 ning 2x'si taqsim 2 ekan-a. Teng ekan bu minus 64 ga. Endi mana buni yozishim mumkin 2 ning 2x'si taqsim 2 ning 2-si deb. Xo'p, minus 2 ning 2x'si taqsim 2 teng minus 64 ga. Endi bu maraj bu yerda nima? 2 ning o'zi 2 ning 2-si, demak mana bu 2 ni ko'paytirishim kerak. 2 ning 2x'sini xos tashqari chiqarib boraman. Shunda xosning ichida qoladi. Mana buning o'rnida 1 va minus 2 taqsim 2 ning 2-si tenglik. Minus 64 nima? 2 ning 6-siga teng. 1 dan minus 2 bo'lsa nima bo'ladi? Minus 1 qoladi buni o'rnida. Mana bu minus bilan mana bu minus nima bo'ladi? Musbatga aylanib ketadi. Shunda 2 ning 2x'si teng bo'ladi. Mana bu 2 ning 2-si bu yoqqa ko'payib, 2 ning 6-siga qo'shilsa, 2 ning 8-si hosil bo'ladi. Demak, 2x teng bo'ladi 8 ga. Bu yerdan x teng. Hop, 8 ni 2 ga bo'lsak, 4 ga teng ekan do'stlar. 4 ga teng. Endi shartga ko'ra nima deydi? X plus 13 ni topishimiz kerak, ya'ni 4 plus 13 ni. Bu nechiga teng? 17 ga teng do'stlar. 17 esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 56-chi misolimizda x ni topishimiz kerak ekan. Endi mana bu yerda suratdagi kubinchi ildiz ostida ekan. Kubinchi ildiz ostidan hammasidan 3 ni x-sini yoki qasni tashqari chiqarib ko'rsagan bo'ladi. Ular bir xil bo'lganligi uchun uchalasini bir-biriga qo'shib yozib qo'ysak ham bo'laveradi. Ya'ni 3 ta ko'paygan 3 ning x-sini xuddi misolchi 3 ni x-sini a deb belgilasak, 3 tani bir-biriga qo'shsak 3a bo'ladimi? Xuddi ana shu narsadek gap bu ham. Xo'p, endi ko'paygan bo'ldi. Taqsim pastida ham xuddi shunday. Ildiz ostida 3 ko'paygan 3 ning x-sini tenglik 1 taqsim 3. Endi mana bu nima degani? Kubinchi darajali ildiz ostida 3 ning 1-si x ni qo'shsak, ya'ni 3 ning x plus 1-siga aylanib qoladi bu. Pastda ham xuddi shunday, ildiz ostida 3 ning x plus 1-si teng 1 taqsim 3. Endi mana bu kubinchi ildiz ostidami? Demak, u nima? 3 ning x plus 1-si taqsim 3-si deb yozaman buni. Pastidagisini esa 3 ning x plus 1-si taqsim u ildiz ostida, ya'ni 2-chi darajali ildiz ostida, ya'ni 2 bu teng mana bu 1 taqsim 3 ni 3 ning minus 1-si deb yozaman. Mana bu maxrajdagi narsa suratning darajasidan maxrajning darajasi ayriladi, ya'ni odatda 3 ning x plus 1-si taqsim 3-sidan ayriyman x plus 1 taqsim 2 ni va bu teng 3 ning x 3 ning minus 1-siga. 3 ning minus 1-siga. Demak, buni hisoblaymiz. Bunga maraj 2, bunga esa 3 tegadi. Ya'ni bu maraj 6 ekan bu yerda. Xo'p, 3 ning mana bu 2x 2x plus 2 mana bu minus bularga ta'sir qiladi, ya'ni minus 3x bo'ladi va minus 3 bo'ladi. Taqsim nima bo'ldi endi? 6-chi darajasi bo'lib qoldi va bu teng 3 ning minus 1-siga. Endi mana bunda ham 3 bor, bunda ham 3 bor. Shundayligicha 3 ni tashlab yuborsak bo'laveradi. Tashlab yuborsak 2x minus 3x, demak minus x qolar ekan, minus x 2 minus 3, ya'ni minus 1 ekan yana bu ham, minus 1 taqsim 6 bu teng minus 1 ga. Hop, minus x minus 1 teng 6 ni proporsiya qilib buyoqqa ko'paytirib yuborsak minus 6. Hop, x ning oldida minus bo'lganligi uchun minus 1 ko'paytirib yuborsam x plus 1 teng 6 ga. Bu yerdan x teng mana bu 1 buyoqqa o'tdi, 6 dan 1 ketsa 5 ga teng ekan do'stlar. Demak 5 degan javob esa mana ko'rib turibmizki B javobda keltirilgan ekan aziz do'stlar. Hop, 57-chi misolimiz tenglamani yeching deyilyapti. Ya'ni mana bu tenglama mana bu teng ekan, mana bu cheksiz bo'lgan sonlarga ekan.
Hop, endi bu yerda shunday narsa qo'llaymizki, yozamiz. Mana buni yozishimiz mumkin. Hop, 2 ning x-inchisi taqsim minus 4 bo'lganligi uchun 2 ning 4-inchisi deb yozilgan maxrajiga va plus 2 ning x-inchisi taqsim 2 ning 2-inchisi bunisi plus bunisi esa 2 ning x-inchisi taqsim 2. Keng ekan, mana bu nima? Mana bu. Mana buni soddalashtirib, mana buni soddalashtirib olaylik. Hop, 6 da 6,5 nima degani? 13 taqsim 2 degani. Plus. Hop, 3,25 nima degani? 13 taqsim 4 degani. Plus. 1,625 nima degani? 13 taqsim 8 degani. Va hokazo ketyapti ekan. Endi mana shuni men tenglik qo'yib turib yozishim mumkinmi? 13 ni qasdan tashqariga chiqarib 13 taqsim 2 ni chiqarib olaylik qasdan tashqariga. Nima hosil bo'ladi? 13 taqsim 2 ni qasdan tashqariga chiqarib olsam 1 taqsim 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim nima bo'ladi? 4 plus va hokazo. Endi nimani tashkil etyapti bu bizga? Mana bu qasning ichidagi narsa. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiya tashkil etyapti. Ya'ni dastlab 1 bo'ldi, keyin 0,5 bo'ldi, 0,25 bo'ldi va hokazo ketdi yo'q. Demak, cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyani formulasiga qo'ysak bo'ladi qasning ichini. Cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyaning formulasiga ko'ra nima edi? B 1 taqsim 1 minus q edi. Ya'ni q nimaga teng? B 2 taqsim B 1 ga. Ya'ni ikkinchi qadimiz 1 taqsim 2 ekan, 1 taqsim 2, birinchi qadimiz esa 1. Demak, qumiz 1 taqsim 2 ga teng ekan do'stlar. Xo'p, mana bu narsa nimaga teng bo'ladi? Shunda b birimiz 1 ga taqsim 1 minus 1 taqsim 2 tenglik 1 taqsim mana mana bunga 2 tegadi, 2 dan 1 ketsa 1. Demak, 1 taqsim 2 ekan. Bu nimaga teng ekan? 2 ga, ya'ni qavsning ichidagi yig'indining qadi 2 ga teng bo'lar ekan do'stlar. Ya'ni mana bu narsa nimaga teng bo'ldi? 13 taqsim 2 ko'paygan 2 ekan do'stlar. 2 bilan 2 qisqarsa, mana bu tenglikning bu yo'g'i 13 ga teng ekan do'stlar. Demak, endi surat 2 mana bu darajasidagi 2 ning x-inchi darajalarini barchasidan qasdan tashqariga chiqarib yuborgan bo'lsam, mana bu yerdan 2 ning x-inchisi qasdan tashqariga chiqib ketdi. Xo'p. Endi mana bu yerda maraj berishim kerak mana bular. 2 ning 4-inchisi ekan. Umumiy maraj. Demak, mana bunga 2 ning 2-sini berar ekanman, mana bunga esa 2 ning 3-sini berar ekanman. Shunda hosil bo'ladiki, birinchisida 1 qoladi, plus 2 ning 2-sini nima degani? 4 degani, plus 2 ning 3-sini nima degani? 8 degani. Taqsim. Hop, 2 ning 4-sisi teng ekan bu 13 ga. Hop, 8 ga 4 ni qo'ysam 12, 1 ni qo'ysam 13. Demak, mana bu bilan mana bu qisqarib ketar ekan. Demak, 2 ning x-inchisi teng bo'lar ekan 2 ning 4-inchisiga. 2 dan tashlab borsam x teng 4 ga teng degan javob kelib chiqadi do'stlar. Hop, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 58-chi misolimizda tenglamaning ildizlari yig'insini toping deyilyapti. Endi ko'pchilikda chiqmagan bo'lishi mumkin bu misol. Bu misol agar mana shunday ko'rinishda berilgan bo'lsa, albatta chiqmaydi. Chunki bu misolda mana shunday ko'rinishda xatolik bor. Hop, mana bu x ning kubi emas, x ning 2-chi darajasi bu birinchisi. Ikkinchisi, mana bu yerda minus bo'lish kerak edi, bu ikkinchisi. Mana shu holatda misol to'g'ri bo'ldi. Demak, endi hop, endi shundayligicha ishlaydigan bo'lsak, hop, mana bu yerdan ko'rib turibmizki, yozib olamiz. Hop, 12 ko'paygan 4 ning x kvadratinchi darajasi minus 2 ko'paygan 4 ning x kvadratinchi darajasi hamda plus 2 ekan. Bu nima degani? Ko'paygan 2 ning 4 ning ikkinchisi yoki bo'lmasa 16 deb yozsak ham bo'ladi. Hop, 16 deb yozsak plus bunisi esa 16 ko'paygan 2 ning yo 4 ning x kvadratinchi darajasi hamda minus 2 ekan, bu nima degani? Maxrajda 4 ning kvadrati, ya'ni 16 degani. Bu esa teng ekan minus 19 ko'paygan 4 ning 6x-inchisi hamda ko'paygan 4 ning 2-inchisi degani. Demak, bu yerda
turning x'inch kvadratinch darajasini qasdan tashqariga chiqarib yuborsak, turning x kvadratinch darajasi qasning ichida qolyapti. 12 minus mana bu 2 ni 16 ga ko'paytirsam 32. Mana bu nima bo'ladi? 16 bilan 16 qisqarib ketsa, unda 1 qolar ekan, plus 1. Teng ekan bu minus 19 ko'paygan turning 6x'si hamda ko'paygan turning 2'si. Hop, mana bu. Hop, 32 dan 12 ketsa minus 20, undan 1 ketsa minus 19. Demak, mana bu bilan minus 19 bilan mana bu minus 19 qisqarib ketdi. Shunda turning x kvadratining darajasi teng, mana buni o'zida shunday holat qoldirsak ham bo'lar ekan, turning 6x plus 2'si. Turlarni tashlab borsam, x kvadrat 6x plus 2 bu yoqqa qo'ysa 6x minus 2 bo'lib o'tadi. Teng 0 ga. Endi mana shu holatga keldik. Endi buni diskriminantga qo'yib ishlashimiz kerak bo'ladi. Diskriminant ildiz ostida. Hop, 6 ning kvadrati 36. Plus hop, minus 4 ni mana bu minus 2 ga ko'paytirsam plus 8. Endi bularni bir-biriga qo'shib yuborsam, hop, bunga buni qo'shsam 44. Demak, ildizda 44 ekan. Hop, x birinchi hamda ikkinchi ildizlar nima bo'ladi shunda? Hop, 6 plus hamda minus ildizda 44 taqsim 2 ga teng. Endi chartga ko'ra nima edi? Tenglamaning ildizlarining yig'indisini toping deyilgandi. Ya'ni ikkoning yig'indisi nima bo'ladi? Hop, 6 plus ildizda 44 taqsim 2 plus 6 minus ildizda 44 taqsim 2. Demak, mana bu 44 bilan mana bu 44 ayrilib ketdi. 6 ga 6 ni qo'shsam 12 taqsim 2. 12 ni 2 ga bo'lsam 6 ga teng. Demak, 6 ekan javobimiz. Bu esa mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 59-chi misolimiz. Tenglamaning ildizining 3 baravarini toping deyilyapti ekan bu yerda. Ya'ni 3 baravar deganda tenglamamizning ildizi necha chiqsa, uni 3 ga ko'paytirar ekanmiz, ya'ni 3 baravari deganda. Hop, endi bu yerda nima ekan? Kvadrat yoki 3-chi daraja tenglamaga keltiring, ya'ni ana shu yo'l bilan ishlang deyilyapti bu misollar. Hop. Kubinchi darajali tenglamaga keltiradigan bo'lsak buni 27 nima degani? 3 ning kubi degani, ya'ni kubinchi ko'paygan x-inchi darajasi bo'lib qoladi. Hop, plus 12 nima degani? 12. 4 ko'paygan 3 degani. To'g'rimi? 4 ko'paygan 3. Yoki bilmasam 3 ning x-inchisi 4 ni 2 ning 2-chi x-inchisi deb o'tsak ham bo'laveradi. Minus 2 ko'paygan 8 nima? 2 ning kubi, 2 ning 3-chi darajasi. Bu ham teng 0 ga. Endi shunday qilamizki, bizga kubinchi daraja kerak. Shuning uchun 3 ning 3-chi darajasini olamiz. Hamda yana 3-chi daraja qayerda bor? Mana bu yerda bor. Lekin 2 bizga ortiqchalik qilyapti. Shuning uchun faqatgina bittasini olamiz. Minus 2 ning kubinchi darajasi. Bittasi qoldi. O'rnida, ya'ni plus 3 ning x-inchisi ko'paygan 2 ning 2x-inchisi minus bittasi qolgan edi, ya'ni 2 ning kub x-inchisidan bitta qoldi, teng 0 ga. Mana shu holatga keldi demak. Endi mana bu a kvadrat xuddi minus b kvadrat formulasiga tushdimi? Ya'ni u mana bu kub formulaga ochsam bo'ladi. Kub formulaga ko'ra nima bo'ladi? 3x ning o'zi minus 2 ning x-inchisi hamda 3x ning kvadrati 3x ning kvadrati, ya'ni 2x bo'lib qoladi. Hop, musbat 3 kere 2 6, 6 ning x-inchisi plus keyin 2 ning kvadrati, ya'ni 2 ning 2-chi x-inchisi. Hop, mana bundan qasdan tashqariga 2 ning 2x-inchisini qasdan tashqariga chiqarib borsam nima bo'ladi? Musbat 2 ning 2x-inchisini qasdan tashqariga chiqarib boraman. Shunda qasning ichida 3 ning x-inchisi minus 2 ning x-inchisi bo'lib qolar ekan. Hop, mana shu holatga keldi, teng 0 ga. Endi mana bu bilan mana bu o'xshashmi? Endi ularning ikkalasini qasdan tashqariga chiqarib boraman.
Şunda 2'nin 3'nin eksensi, minus 2'nin eksensi. Kavasının içi de koliyatı 3'nin 2 eksensi, plus 6'nin eksensi, plus 2'nin 2 eksensi, plus 2'nin 2 eksensi. Ve bu tek 0'ga. Endi dostlar, ikkita qasga ajratdik. Demek bularni alohida-alohida 0 ga tenglasak bo'ladi. Xo'p, endi mana bu tomonini 0 ga tenglasam, bu narsa 0 ga teng bo'la oladimi? Bo'la olmaydi. Chunki hammasi musbat son, pastdagilar to'g'rimi asoslari? Musbat son yig'indisi ham ko'rib tursa faqatgina yig'indi bu yerda. Manfiy son, manfiy yo'q. Demek daraja manfiy bo'lgan taqdirda ham u son kichrayishi mumkin, 0 ga yaqinlashishi mumkin, lekin 0 bo'la olmaydi. Shuning uchun mana bu holatda mana bunda bo'sh to'plam bizga faqatgina mana bu tomon qolyapti demak. U tomonga nima bo'lyapti? 3 ning eksensi minus 2 ning eksensi teng 0 ga. Xo'p, 3 ning eksensi teng ekan 2 ning eksensiga. Qachon bular bir-biriga teng bo'lishi mumkin? Qachonki x'imiz 0 ga teng bo'lgan vaqtda 3 ning 0-inchisi teng bo'ladi 2 ning 0-inchisiga, ya'ni ular 1 teng 1 degan qonuniyatni oshiradi amalga. Demak, x'imiz qachon bo'lar ekan? 0 ga teng bo'lgandagina ular teng bo'lishi mumkin ekan. Demak, tenglamamizning yechimi 0 ekan. Misol uchun 0 ni olib borib qo'yaylik mana. Misol uchun 27 ning o'rniga darajasini 0 qo'ysam 1 bo'ladi, bu ham 1 bo'ladi, qo'ysam 2. Mana bu ham 2. 2 da 2 ni aytsam 0. Demak, 0 tengmi? Demak, shartni 100% bajarar ekan. Endi shartga ko'ra 3 baravarini toping degan 0 ga har qanday sonni ko'paytirsak ham baribir 0 ligini saqlab qoladi. Demak, javobimiz Y javob bo'lar ekan aziz do'stlar. Xo'p, demak 60-misolimiz. Bu yerda aytilyapti, tenglama ildizlarining yig'indisini toping deyilyapti. Xo'p, endi bu yerda ko'rib turibmizki, mana bu nima degani? 2 ning 2 eksensi minus 5 ko'paygan 2 ning eksensi plus 3 bu teng 0 ga, to'g'rimi? Endi bu nimaga? Kvadrat tenglamaga keltirishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, xo'p, 2 ning eksensini y deb belgilash kiritib olsak, shunda y ning kvadrati minus 5y plus 3 holatiga kelib qoladi. Bu esa teng 0 ga. Endi shu holatda buni diskriminantga qo'ysak, diskriminant ildiz ostida 5 ning kvadrati 20, 5 minus 4 3 12. Xo'p, bularni ayirsam 13 ga teng. Demak, ildiz ostida plus hamda minus 13 ekan. Shunda y birinchi hamda ikkinchi ildizlarimiz 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2 ga teng, to'g'rimi? Endi mana shu holatda endi nima bo'ladi bu yerda? Shunda holatimizda 2 ning eksensi teng bo'ladi bir marta 5 plus ildiz ostida 13 ga taqsim 2 ga. Xo'p, ikkinchi holat esa minusligiga teng bo'ladi. Endi mana shu holatini birinchilab olaylik. Endi mana shuni ikkala tomonini ham nima qilamiz? Ikki asosli logaritmlab yuboramiz. Ya'ni logarifm ikki asosga ko'ra 2 ning eksensi teng logarifm ikki asosga ko'ra mana bu narsa bo'ladi. Ya'ni 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2 ga. Endi mana bu nima bo'ladi? Bu yoqqa tushadi. Tushganda logaritm ikki asosga ko'ra 2 nechiga teng? 1 ga teng. Shuning uchun yo'q bo'lib ketadi. Bundan ma'lum bo'ladiki, bizga x birinchi ildizimiz teng bo'ladi. Logaritm 2 asosga ko'ra 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2 ga tengligi ma'lum bo'ldi do'stlar. Mana ko'rib turibmizki. Endi ikkinchi ildizini topamiz. İkinci ildizi nima bo'ladi? 2 ning eksensi darajasi bu sefer 5 minus ildiz ostida 13 taqsim 2 ga teng. To'g'rimi? Buni ham yana bir bor logaritmlab yuboramiz. Logaritmlab yuborsak, yana boyagidek x teng bo'ladi bu sefer x ikinci ildizimiz logaritm mana shuning minusligi faqat 2 asosga ko'ra 5 minus ildiz ostida 13 taqsim 2. Demak, mana shu holatga keldi.
ikinci ildizimiz. Endi nima deyilgandi shartga ko'ra bizda? Tenglamaning ildizlarining yig'indisini toping deyilgandi. Ya'ni x1 plus x2 ni. Bu teng, demak, yozishimiz mumkin logarifm 2 asosiga ko'ra 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2 plus logarifm 2 asosiga ko'ra 5 plus ildiz ostida 13 taqsim 2. Mana shu holatga keldi demak, to'g'rimi? Endi do'stlar, logarifmni xossasiga ko'ra shunday xossa borki, hal logarifm o'tmaganmiz, shuning uchun tushuncha berib o'tib ketaman. Logarifm, misol logarifm, misol uchun a ko'paygan b bo'lsa, asosda c bo'lsa, mana shu narsani logarifm c asosiga ko'ra a plus logarifm c asosiga ko'ra b deb yozish mumkin logarifmda xossasiga ko'ra. Endi mana shu narsa ko'rib turibmizki, asos bir xil, o'rtada yig'indi bor. Endi mana shuni teskari holatga qaytaramiz, ya'ni dastlabki mana bu holatiga, boshlang'ich holatiga. U nima teng bo'ladi? Logarifm 2 asosga ko'ra bularning ko'paytmasi, ya'ni bittasi minusdagi, kechirasiz, mana ikkovsini ham plusdagi qilib yozib qo'yibmiz. Mana bunisi minusdagi edi. Hop. Minusdagi. Bun bilan buning ko'paytmasi nima? Xuddi a kvadrat minus b kvadrat formulasini ikkita qavsga ajratgandek bo'ladi. Ya'ni a ning kvadrati minus b ning kvadrati bo'ladi. Ya'ni 5 ning kvadrati 25 minus ildiz ostida 13 ning kvadrati 13 taqsim necha? 2 2 4 4 bo'ladi. Bu teng. Hop, 15 dan 13 kelsa necha? 12. 4 ga bo'lsam 3. Demak, logarifm 2 asosga ko'ra 3 ga teng ekan do'stlar. Mana shu tenglamamizning ildizlarining yig'indisi. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlaymiz. Xo'p, demak 61-misolni darsimizning nechinchi qismida? 7-qismida ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ungacha esa xayr, sog'omon bo'linglar.